Ichkaridan mashina sotib olgan vaqtimizda qanday rasmiyat ketidi, nima rasmiyat ketidi deb savol so'rayotgan turdoshlarimga javob. Qanday ahvolinglar? Men Qashqa Yangsharlik Sichuan Chengdudagi Xinjiangning har qaysi joylariga ikkinchi qo'l bas muvofiq mashina soladigan Muradiljondan hammanglarga o'tliq salom. Ichkaridan mashina sotib olgan vaqtingizning o'zida siz kimligingizni sepmasangizmi bo'ldi. Kimligingizni sepmasangiz danganni so'kab mashina sepib beramiz. Siz faqat 115 ko'pliga Peugeot ola olasiz. 115 ko'pliga Peugeot olib haydasangizdan bo'ldi. Kimligimni sololmaydim, kimlik sog'im bo'lmaydi. Kimlik solsam ko'ydida 3-4 kunda bordigan, vaqt uzrab ketadigan. Mashinani ishtigrak sepmasangiz bo'ldi. Muradiljon degan to'rdoshlarga mashina mushta Peugeot bilan borda, ichkir Peugeot bilan borda. Ichkir Peugeot bilan borgan vaqtning o'zida mashinaniki materialning ichida, rasmiyatning ichida mana mana o'xshash Veytosho deymiz. Veytosho deymiz. Anda mana yangi jijo tijorat kinishkiniki tamg'isi. Ama tijorat kinishkiniki fuyinsi bilan birga bordi. Ama Veytoshoga o'zingizning kimlik nomeri, ismingiz, telefon nomeringizni yezib, mashinaga rasmiyat qo'ydigan Chavganso, Jotongda degandek o'rinlar ko'tarib eshitsangiz 200 ko'yga bosh kesib turdi. 115 ko'yga Peugeot olasiz, 315 ko'y bilan o'zingizning nomiga yo'tkazasiz. Ma Peugeot bakovlikchida. O'zingizning nomida Xinjiangning har qaysi yerlarida Peugeot ola olasiz. Kimlik solsangiz 200 ko'y pul yanchiqingiz qoldi. Faqat 2-3 kun oldi keyin bo'ldi. Kimlik solmasangiz, mashinada mushta Veytosho deymajong bilan yangi jijovlar avatib beramiz. 315 ko'y pulga siz nada bo'lsangiz shu yerda o'zingizning nomiga normal go'ho qila olasiz. Burunqidek mashina noposini so'ksak, manda bijbob dangan chiqadigan ishlar bor. Mashinaning xgajong burun ilm setim papiyo taraq deydigan. Hozir unda dangan yo'q. Hozir faqat to'rtlam iltimos qilamiz. Eng oson, eng qulaylik. Anda ichkirda mashina olgan vaqtimizda pulni qanday atamiz degan to'rdoshlarga. Men ma mashinani doyinga 15 ming ko'y deb chiqardim. Ma mashinaga siz ya 1000 ko'y zakalat atsiz ya 2000 ko'y zakalat atsiz. Biz mashinaniki rasmiyatlarini mana shunga o'xshash tuttirib, mashinani cho'ng mashinaga bosamiz. Sizga shoferning nomerini yo'llaymiz, shipping qilamiz. Ma mashinangiz ketdi deymiz. Mashinaning chala pulini aytib bersiz. Kira 2000 ko'y chiqadi, 2000 ko'y kirani mashinani qo'lingizga sog' salomat elib topshirib bo'lgandan yaqin shoferga bersiz. Mashina navada ichkirda Xinjiang bog'chorlikda voqeaga uchrab qolib qolsa, jijilib surilib ketib qolib qolsa, buningga shofer bilan biz mas'ul bo'lamiz. Biz yerda shofer bilan to'xtamlashib, manchidan mashina sana bespadim, men mashinani Xinjiang sog' salomat olib bersa deb shoferning kinishkisini, mashinaning motor kinishkisini, kimligini fuyin qilib, men to'xtamlashib yo'lga solamiz. Sizlar u jihatdan xotirjam bo'lsangiz bo'ldi. Yana bilinmagan gap so'zlar bo'lsa, inkoslarni yozib qo'ysanglar, keyingisini tushuntirib qo'ymay, qo'llab bergan turdoshlarga rahmat.